Hackerlarim 16 iyunni jiddiy amitiqlik bilan kutyapman. Nimaligini bilasizmi? Videoni oxirigacha ko'rsangiz, nimalar berishini, Tekinga sovg'alarini va sizlarga kerak bo'ladigan yangi qanaqadir sirli nastroykalarni ochilishini hammasini aytib o'taman. Hamma salomat muxlislar, sizlar bilan yana Ranger Rose va do'stlar akalar, qalaysizlar, zo'rmisizlar? Bugun biz 16-iyunda bizga nima qanday narsalarni Tekinga berishini o'zimiz ko'rib chiqamiz, qaraylar akalar. Hop, novostida uydamlinida mana qanday narsa keldi. 16-iyundan premium sellar dastupen bo'ladi, ya'ni ochiladi. Deyishdi akalar, agar sizlar premium sell nimaligini bilmasangizlar, hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Premium sell, qarochi, mana bu yerda sell degan joy bor. Bosamiz va maktabda ikkita narsa bor. Bittasi oddiy tseli, o'tta trenerlar beradi, futbol pointslarni beradi, GP mashinaga sovg'alarni beradi agar qanaqadir misiyalarni bajarsanglar. Premium tseli esa hali yopiq, mashina 16-iyunda ochishar ekan. 16-iyunda agar bilmasanglar, streamlarimda aytdim, obnoveniye bo'ladi, ya'ni qo'shimcha obnoveniye peska kerak bo'ladi. Ya'ni o'shanda premium tseli ham o'shalar ekan. Menimcha, akalar, premium tselida mashinaqa futbol MyClub coinslarni olishingiz mumkin bo'ladi. Menimcha MyClub coinslarni. Keyin davom etamiz. S16-06 standart dasturining 11 unikalni komplekti premium seli. 11 ta unikalni komplekti bo'lar ekan. Xo'p, каждый из них войдёт в один из игроков и предметы для тренировки, которые становятся дополнением для вашей команды. Акала. Ota MyClub coins mas igroklar bo'lar ekan-ku. Voy, в каждый из них войдёт, qarayla, 11 ta unikalni pak bo'lar ekan, o'shaning ichida 11 ta igroklar bo'lar ekan. Tushunishim bo'yicha va boshqa trenirovka uchun kerakli narsalar bo'lar ekan. Keyin qarayinglar. Premium Ambassador Pack. Hammamiz kutgan Tekinga beradigan xayrli Ambassador Pack. Xarosakalar, Ambassador Pack nimaligini bilmasanglar aytib o'taman. O'tgan yili Messi bilan Ronaldo Tekinga bergan edi, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha mashinaga Tekinga berishlar xomiy deydi-da ambassadorni, elchi. O'sha har yili PES yangi o'yin chiqarganida mana shunaqa Tekinga Ambassador Pack berar ekan va do'stlar, men bu videoda aytganimdek, aytdim, bizaga Ambassador Pack berishadi Neymar bilan Rashford kartasini deb. Lekin akalar, Rashford kartasini, mas Rashfordni kartasini o'rniga Messini kartasini berar ekan. Agar kimda Messini mana qanaqa legendary kartasi bo'lmasa, ularga yaxshi bo'ldi. Agar kimga legendary kartasi bo'lsa, mana bitta endi yana bitta Messi. Menda legendary karta yo'q va shuning uchun menga hozir shunaqa Messi berishgani yaxshi, chunki agar menda legendary kartam bo'lsa edi, unchalik mana Messini ham mensimasdim. Ha. Nima hozir mensimasligimni video davomida aytib o'tiraman oxirrog'ida, chunki menda hali ko'p narsa yozilgan. Nima qaysi versiyadagi kartasi, nechinchi yildagi kartasi, qaysi anaqa formasiga qarab qilingan karta, hammasi mana shu video davomida aytiladi. Kenakala Neymar Zidon kartasi. Neymar Zidon legendary kartasi. Men yo demasdim, lekin legendary kartasi kerak Neymar Zidonni. Neymar Zidonni legendary kartasi agon bo'ladi 100% akala. Hop, qaraylar. Messi, Neymar Junior будут украшать поле как легендарные игроки. Короче, Messi bilan Neymar maydonni legendarni igrok bo'lib chiroylilashtirib turadi, короче. Mana shunaqa. Короче, ikkalasi legendary, bilamiz, legendary bo'lishini. Legendarka bo'ladi. Остальные 10 избранных игроков из набора будут иметь максимальное соответствие стилю команды в той степени, в которой его наблюдается. О, ага. Кин қарайла. 10 та адам бўлади домиз. Ану Месси билан 11 та, 2 та пак бўлади менимча. Биттасининг ичида Месси билан 10 та игрок бор, иккинчисида Неймар билан 10 та игрок бор. Ўшанда иккаласини Текинга бизга беришади. Кин қарайла. Ўшани komandagi stili, ya'ni komandani duhi yuz bo'lish uchun men bu Lionel Messi va Neymar Juniorda shunaqa stil nech qancha bo'lsa, o'sha 10 ta igrokda ham xuddi shuncha bo'ladi deyilyapti. Каждый набор содержит 11 игроков, которые наверняка сделают игру вашей команды мечты более яркой. Короче, aytaman, mash 2 ta paketlardan har biri 11 ta igrok bo'ladi va mash 11 ta igrok sizni o'yiningizni va sizni mana shu jamoangiz
orzu jamoangizni yaxshigina kuchaytirib, chiroyli qilish mumkin deydi. Premium ambassador pack Messi va Neymar zitto mana. Premium club pack всего 3 tipa, club pack berarkan всего 6 tipa. Aha, 9 silnejshiy evropskiy klubnykh komand. Qaychi mamcha anaqa bo'ladi? Club selection bo'ladi 9 ta evropskiy zo'r kuchli komandalardan o'sha komandalarni ochishga yana narsa bo'ladi. Premium club pack один легендарный и 10 избранных игроков. Короче, легендарный bo'rakan premium club packda. Aha, Michael Conte bo'lsa ochishingiz mumkin lekin. Premium club pack Barsa ni kakara, Bavariya, Manchester United. Короче, ikonik moment ta, bla. Keyin yana Arsenal, Roma, Celtic, Monaco, Galatasaray, Manchester B, Manchester City, короче. Keyin qaraylar kelin. Mana agar savol berishingiz mumkin, anu Messi bilan Neymar qaysi versiyasidagi kartasi, formasi nimaga asoslangan deyishingiz mumkin. Mana qaraylar. Данная принадлежность игроков по состоянию. Уинчилана состояниясы 30.05.2022. Хоп, майдаги 30-чи майдаги состояниясыге боғлык болар экен. Короче, келем, шындай гаплар бізнің узымызның яхшыгіні пэсларымызды. Акалар білген болсаңыз, пэсті мен бұндай иконик, яни легендари пак чықты. Агар шуны ачып көрген болсаңыз, сізлер кімлер чықты, комментке азыңчы бір қызық болады оқыш. Кейін, акалар, ма дейсілі, ма бұл легенда сложностіге қаршы, қынақылы бұны осан ютуб. Shunaqa o'rgatgan videoni xohlaysizmi? Agar xohlasangiz, unda mana shu videoning tagidan 250 ta like, davay. 250 ta like tez yig'sak, unda qana qilib legenda сложностини easy tiki-takala bilan maza qilib yutishi akalar sizlarga o'rgataman. Unchalik komanda muhim emas, prosta tiki-taka qilishni bilsangiz akalar bo'ldi. Mana do'stlar, videomiz shulardan iborat edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, unda like bosib, kanalga obuna bo'lib, meni poddeshka qilishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Ranger Rus, keyingi videolargacha ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.